Салам алейкум, всем вам добрый вечер, пацаны. Настрой lar qalay, ishlar ништяк mi? Ko'chalarni гулять qilishga желание qalay? Hammasi yaxmali yoki gallakmi? Yo'llarimiz yoritsin chiroq. Gaygo'yimiz kallada taroq. Oldinda tuman yoki yomg'ir, o'tib olamiz perezddan tezroq. Tashnalikdan yo o'zimiz xo'lab, aylanamiz birgada o'tirib. Ketmasa bo'ldi quyosh porlab.